Assalamualaikum, hurmatli tomoshabinlar. Ziyani Samarqandga keldik. Qilgan bo'lsa 25% ish amalga oshirilibdi, 75% ish amalga oshirilmagan. Ular hozir ruxsatsiz olgan bo'lsa mayli, xususiylik olishini, sotishini, almashishini qaja qilsin. Haligi o'sha navbarot mahkamlab tayinlaganki, ular oshgani yo'q. O'sha hafta shoh bekat noqonuniy o'rab olindi degan sarlavha bilan chiqdi. Binoni sotishi mumkin. Lekin binoni tagidagi nimasi bilan? Sotishdan oldin rezolyutsiyani kadastr qilinadi. Yo qaysi bir amaldorni himoya qilishmi yo bir qaysi amaldorga bir yon bosishmi? Yuqori turuvchi tashkilotlarga murojaat qilishga haqlimiz qurilish qildi. Keyin bir marta prokuraturani qayerga kelib yiqitdi buni binolarni. Men yiqitdim. Mana bu kishi yiqitgan, mana bu yer avtoshoh bekat. Lekin ming afsuski hokimiyatdan ham hech kim mutob bo'lmayapti. Samarqand shahrida sharhsozlik kengashida o'tmagan narsani urash mumkin emas. Sotilgan bo'lsa qonuniy tarafini bizga ko'rsatib beringlar. Olam tinch, bizlar tinch. Mana shu yerda qolsa bizlar hamma vaqt xizmatga. Eskisi eski uyingni buzmay turib yangi uyni qurma degan. Hurmatli tomoshabinlar, biz yana Samarqand viloyatining Samarqand shahridamiz. O'sha oldingi videoda ko'rib turganingizda o'sha Kattarxonada joylashgan avtoshoh bekat bo'yicha bir video chiqargandik. Bu oxir oqibat nima bilan yakunlandi, nima bilan tugadi, nima holatga keldi degan holatga biz yana Samarqandga keldik. Lekin afsuski, bizga o'sha prokuror va'da beruvdi, shahar hokimligidan keluvdi, hamma keluvdi, lekin va'da beruvdi. Lekin va'dani yarimi bajarilgan, yarim shu holatda turibdi. Hech qanaqa joy ochilmagan, hech qanaqa joy tekislanmagan, hech qanaqa bir prokuror buyurib ketgan narsalarni biror narsasi bir qilgan bo'lsa 25% ish amalga oshirilibdi, 75% ish amalga oshirilmagan. Buni sababi nima tushunmadim. Ishda bino bo'lgan ma'muriy bino faqat. Ammo o'sha bo'lsa, bular bo'lmagan. Ha, to'xtating gapni. Bular hozir ruxsatsiz olgan bo'lsa mayli, xususiy mulk olishi mumkin, sotishi mumkin, almashtirishi mumkin, haja qilishi mumkin. Lekin mana binoni o'zgartirish, bunaqangi chegara bilan to'sib devorlar qo'yish, qurilish qilish o'zini uyida ham mumkin emas. Agar ruxsat berilsa unda mumkin. Loyiha bo'lsa, hozir maqomni. Mayli, bu xonadan bino bor. Aytadiki, qaraqa milliarder bo'lgansan desa, pro первый миллион не спрашивай deydiku. Agar tagini ko'taringlar buni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, nima gaplar endi? Mana o'zi ozgina aytganingizku, 25% mana bu yerni ochdilar, bu yerni ochdilar. Qolgan mana shu sotib ketgan joylar haligi o'sha navbarot mahkamlab tayinlaganki, ular ochgani yo'q. Mana bu yerda qay ozgina ochildi, lekin 25% bor, qolgan 75% hali natija yo'q. Shu. Endi men bitta narsaga urg'u berib o'taman. O'sha yerda mana videomda tagida sarlavhasida kunus, ya'ni o'sha hokimiyat, shahar hokimiyati bilan birgalikda o'sha avtoshoh bekat noqonuniy o'rab olindi degan sarlavha bilan chiqdi. Noqonuniy o'rab olingan bo'lsa, nimaga hozir mana oradan necha kun o'tdi, bironta bir natija ko'rilmayapti yoki biron bir natija berilmayapti? Sabab bu binoga mana bu yer zakrepyonmi? Mana bu tomon. Binoni sotishi mumkin, lekin binoni tagidagi nimasi bilan? Sotishdan oldin rezolyutsiyani
kadastr qilinadi. Buni bo'lish kerak. 1 2 3 4 ga bo'lish kerak. 4 ta kadastr bo'lishi. 4 ta kadastr bo'lib, mana bu yeri bunga zakreplyon bo'lishi kerak. Yerni o'zini sotishga mumkin emas. Yo qaysi bir amaldorni himoya qilishmi yo bir qaysi amaldorga bir yon bosishmi? Yoki agar kimdir orqasida nimadir bo'ladigan bo'lsa, oshkora kartani ochiqchasiga o'yin qilaylik. Agar yo biz Samarqandda iloji yetmaydi, yo viloyat hokimligini ham boshqasini ham biz faqat amaldorlar bilan ishlaymiz, investorlar bilan ishlaymiz, qolgani bizga farqi yo'q deydigan bo'lsa, biz yuqori turuvchi tashkilotlarga ham murojaat qilishga haqlimiz, huquqlimiz. Yo yog'ni yo yog'ini ta'minlab beringlar. Faoliyatini bosa faoliyat bu prosa muqaddas noqonli mana nima devor qilyaptida ular. Qanday bo'lsa hech kim bunga ruxsat bermaydi ularga. Mana aka birinchi bo'lib mana shuni bu qo'pishi sotilganini hujjatini olish kerak va uni faoliyat turini avtostansiya sifatida qolganligini asoslovchi hujjati ham bo'lishi kerak. Qurilish qildi, keyin bir marta prokuraturaga qayib kelib yiqitdi buni binolarini. Mana bu kishi yiqitgan, mana noqonuniy qurgan ekan, lekin o'zi mana endi mana qurgan, qandaydir dokument turgan, lekin bu avtoshox bekatini nima asosga sotib olgan? Avtoshox bekatini rivojlantirish uchunmi? Bizaga so'raganimiz o'shanda prokurorga ham shahar hokimiga ham viloyat hokimligidan ham so'raganimiz bu yer avtoshox bekat yangi zamonaviy avtoshox bekat bo'ladimi yoki bu sotilganmi nima ahvol bizga o'shani aniqlik kiritib beringlar biz o'sha maqsadda biz o'sha holatni bilishlik uchun biz keldik lekin ming afsuski hokimiyatdan ham hech kim mutob bo'lmayapti tegishli joylardan ham hech kim mutob bo'lmayapti endi kadastr degan vallomatlardan bilmadim qanaqa qilib o'lcha berganmi qanaqa qilib o'sha kungi dokumentni men ko'rdim hayron bo'ldim endi ozgincha bo'lsa aqlim yetadigan joyi bor lekin bilmadim bu qonuniymi noqonuniymi agar Samarqandda qonun boshqacha ishlasa shu boshqacha ishlaydi bizga deb tushuntirib beringlar agar yo respublikada qonunda boshqacha biz amal qilamiz desa uni ham tushuntirib beringlar bizga biz talabimiz o'sha qonun haqiqat qaysi tarafdaligini biz bilmoqchimiz arxitektorni mol tagi eng tagida hujjatdan ko'taramiz faoliyat turi nima edi mana shunday keyin qarang uni ko'tarasizlarda hamma hujjatini to'plab mana bu odam beraman prokuraturadan sizga hamma hujjat to'playsizlarda keyin umumiy hujjat papka bo'lganda keyin manga berasiz berasizlar man ko'rib chiqaman unga qadar qarang даже sotib olib o'zini yeri bo'lgan даже xonadon bo'lgan taqdirda ham Samarqand shahrida shaharsozlik kengashidan o'tmagan narsani o'rash mumkin emas sotilgan bo'lsa sotilganini sotilgan bo'lsa qonuniy tarafini bizga ko'rsatib beringlar shu bizni boshqa talabimiz yo'q qo'shimchangiz bormi yo'q rahmat mana shu yerda qolsin hamma ishlasin u ikki tomonda ham bu tomonga hamma ishlasin hamma shu yerdan haligi hayotga tadbirkorlik faoliyatini ishga olib borsin ro'zg'origa bir narsa olib borsin hayot tinch bo'lsin olam tinch bizlar tinch mana shu yerda qolsa bizlar hamma vaqt xizmatga kim uchun o'zbekiston uchun ishlab yuribmiz shunaqa boshqa gapim yo'q yana bitta narsani ta'kidlab o'tamiz bu yoqda shu tadbirkorni ishchilarini aytish bo'yicha zamonaviy avtoshox bekat boshqa joydan quriladi dedi eskida gap bor eskisi eski uyingni buzmay turib yangi uyni qurma degan o'rab olingani noqonuniy mana butun noqonuniy oilaviy korxonani qanaqadir ma'lum tadbirkorligi to'sqinlik qilishyapti prezidentimizni amaldagi islohotlariga to'sqinlik qilishyapti shu narsani fikrni bergani uchun biz xursand bo'lib mana shunaqa insonlar bor ekan deb o'sha eski uyni buzishdan oldin yangi uyni ta'minlab qo'yaman bu odamlarni sarsongarchiligini oldini olib masalan hozir ko'pchilik mana yo'lda masalan mana shu joyga kelishim uchun yarim soat vaqtim ketyapti probka yetarli darajada odamlarni sarsongarchiligi yetarli darajada sizlardan iltimos qilardim buni oldini olib beringlar sizlarga bu inson sifatida hayvon sifatida emas inson sifatida biz iltimos qilyapmiz bir odamni gapirgandan keyin chiqish qilgandan keyin iltimos bir inobatga olishinglarni iltimos qilib so'raymiz agar ras bu ko'z bo'yamachilikka kelgan bo'lsanglar o'sha kuni bilmadim konsert qo'yishga kelgan bo'lsanglar uni xudo insofinglarni o'zinglarga bersin sog' bo'linglar salomat bo'linglar biza shu viloyat rahbarlaridan respublikada yuqori turuvchi organ tashkilot rahbarlaridan iltimos qilardik bu borada bir aniqlik kiritib bizaga bir aniq javob berishini iltimos qilib qolardik rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar